Assalomu alaykum aziz tinglovchilar. Bugungi hikoyamizda ko'r va majruh obrazi orqali insonlarning xarakteri gavdalanadi. Marhamat tinglang. Ko'r bilan majruh. Kuz kunlarining birida ko'zi ojiz, go'zal bir qiz behi bog'larining orasidan asta-asta hassasiga tayangancha o'tib borar edi. Unda shunday bir ma'sumlik bor ediki, uni uzoqdan ko'rganlar bir farishta deb o'ylashardi. Yoqimli shabada daraxt shoxlarini erkalab, mushk anbarni eslatadigan behi hidlarni vodiyga yoyardi. Ko'r bu manzaralarni ko'rmasa-da, vodiydan taralayotgan bu xushbo'y hidlarni his qilardi. Ancha vaqtgacha shunday yurdi. Farishtaday siymoning ichida ming turli yomon o'y-fikrlar aylana boshladi. Bu chiroyli behilardan bir qanchasini o'zi yeyishni o'ylayotgan bo'lsa-da, bu yerda xandaqlar, loyli yerlar bo'lishi mumkin degan o'y uni tahlikaga solib qo'yayotgandi. Bundan tashqari bog' egasi qorovul va itlardan qo'rquv vahimasi ham bor edi. Ko'r tayog'ini tegadi deb o'ylab, yo'lning yoqasidagi behi daraxtlariga bir necha marta siltasa-da, tayoq havoda kezardi. Buning ustiga tushgan behilarni qanday qilib ham topardi. To'rvasini ham 4-5 behi bilan ham to'ldira olmasdi. Surati farishtaday ko'ringan bu odamning siyrati shu bois yomon fikrlar bilan yonayotgandi. Ko'zlari ochiq bo'lsaydi, qancha yomon ishlarni qilgan bo'lardi. Yana shunday fikrlar bilan ichida o't yonarkan, qarshisidan bir odamning surina kelganini his qildi. Kelgan odamga kamoli odob bilan salom berdi. Uni kimligini bilish uchun: "Ey yo'lovchi, sen kimsan? Qayerdan kelib, qayerga ketayapsan?" dedi. U odam: "Birodar, men faqir bir majruhman. Shaharchadan tilanchilikdan kelyapman. Kulbamga ketayapman. Alloh hech kimni majruh qilmasin. Ko'rlikdan ham yomon. Har kuni shu bog'dan o'tarkanman, xil pishgan behilarni ko'raman-u, biror dona ham ololmayman. Bog'bonlari ham juda xasis odamlar. Holbuki shu to'rvani to'ldirib bersalar ham kamayib qolmaydi", dedi majruh. Shunda ko'r majruhga shaytoniy bir fikr aytdi. "Birodar, men ko'r bo'lsam, sen majruhsan. Kel, ikkimiz birgalashib to'rvalarimizni to'ldiramiz", dedi. Ko'r majruhni yelkasiga ko'tarib boqqa kirdi. Majruh ko'rga yo'l ko'rsatardi. Uning aytishiga binoan bir daraxtning yoniga keldilar. Majruh: "Ey ko'r, to'xta, to'rvalarni ber, maqsadimizga yetdik", deya behi shoxlarini egib, sindirib behi uza boshladi. Bu bog' esa beva xotin va bolalariniki edi. Ular shu bog'dan kun kechirishardi. Bolalar mevalarni o'g'irlayotgan, shoxlarni sindirayotgan ikki o'g'rini ko'rib, onasiga yig'lab borishdi. Onasi kulbadan chiqdi. Bolasiday ehtiyot qilib o'stirgan, yagona umidi bo'lgan daraxtlarni sindirishayotganini ko'rib yig'lab yubordi. "Insof qilinglar, rahm qilinglar, men bevaman, bolalarim yetim", dedi. Lekin ko'r ham, majruh ham uning bu so'zlariga ahamiyat bermadilar. Daraxtlarning shoxlarini sindirishda davom etdilar. Nihoyat xotin va bolalarning yig'lashini eshitgan qorovul yetib keldi. Ikki o'g'rini olib mahkamaga keltirdi. Ko'r va majruh qozining huzurida o'zlarini farishtaday gunohsiz ko'rsatadilar. Ko'r majruhga, majruh esa ko'rga aybni to'nkardi. Ko'r qoziga: "Muhtaram qozi, mening ko'zim ko'rmayman. Agar majruh bo'lmaganda men bu ishni qilmagan bo'lardim. Ayb unda", dedi.
Majruh esa: ey qozi, insofli bo'ling. Agar ko'r bo'lmasa, mening qo'llarim behilarga yetmagan bo'lar edi. Ayb unda. Qozi g'oyatda odil edi. Ikkisini ham jazoladi va ularga dedi: ey ko'r, sen ko'rganingda edi, ey majruh, sen ham yurolganingda edi, hamma sizlarning yomonliklaringizdan qochgan bo'lar edi. Ammo hamma sizning shu holingizcha achinib yordam qilishadi, dedi. Hikmat: nafs ko'r, shayton esa bechora majruh qilib ko'rsatib, insonni yo'ldan chiqaradi. Nafs va shayton birlashib qancha g'ariblarni yig'latadi. Haqiqiy inson bu ikki dushmanni yenggan insondir. Har qanday yomonlik shu ikki yovuz kuchning birlashishidan paydo bo'ladi. Har qanday yaxshilik esa shu yovuz kuchlarni yo'q qilishdan hosil bo'ladi. U ikkisi ajratib tashlansa, ko'r bilan majruh yolg'iz bo'lganidagi kabi yomonlik amalga oshmaydi. Bu Sharq qissasidan olinadigan katta saboq shu. Ba'zi kishilar farishta suratli, ammo hayvon siyratli bo'ladi. Bunday kimsalarning birlari hech qachon ikki bo'lmaydi. Buyuk mutafakkir Sa'diy Shiroziy aytganlaridek, bechora mushukning qanoti bo'lsa, osmonda chumchuq qolmaydi. Ushbu qissa bizga kishining suratiga emas, siyratiga qaramog'imiz lozimligini, shunga ko'ra xulosa qilishimiz kerakligini ta'kidlamoqda. Hikmatli so'z: insonning yaxshi yoki yomon bo'lishi undagi yaxshi yomon fikrlarning qaysi biri ustunligiga bog'liqdir.